Assalomu alaykum, xayrli oqshom azizalarim, qanaqasizlar? Mashalloh, Habibilloh, shuncha kishi qarab turgan ekan. Bugun administratorim Dildoranikida to'y ekan. Shunga ustozjon kiramanmi, yo'qmi? Va'da bera olmayman deb ogohlantirish berib qo'ydi. Qizlarjon, kelinglar. Ovoz haqida menga ma'lumot berib boringlar. Shunchaki she'rga ovoz yaxshi deb yozib qo'ysanglar bo'ldi. Ovozi eshitmaydiganlar, ovoz yo'q deydiganlar, zo'rsizlar. Ovoz yaxshi, ketdi. Ovoz yaxshi lar, demak, ularda ovoz yaxshi, internet yaxshi. Ovoz yaxshi eshitilmaydiganlar, qizlar, shartta o'chirib, boshqatdan yoqib kiringlar. Zo'rsizlar. Bismillahirrohmanirrohim va rahmatullohi va barakatuh. Hozir Allohimning izni bilan, Allohimning mehri bilan, Allohimning muhabbati bilan hammamiz bitta to'lqinda sizlar bilan ko'p ilmlarni bo'lishligimizni Alloh bizga xayrli va manfaatli qilsin. Ilohim har birimizni olayotgan ilmlarimiz manfaatli qilsin. Oddiygina darsga kirayotganingizda ham, kursni boshlayotganingizda ham, mana kursimizga, idealimdagi o'zim deb nomlangan kursimizga 200 nafar ayol qizlarimiz qo'shilib bo'lishibdi. Niyatlarimizga bog'liq qizlar. Agar biz niyatimizni to'g'ri qo'yib, shu kursdan ko'p narsani hayotimda o'zimga dars qilib olaman desangiz, xuddi shu narsa bo'ladi. Sizga ko'p darsliklarni ochish imkoniyatini beradi Robbim Allohim. Buni 2 marta sinaganman. Voy qanday ekan, voy nima ekan deb kamchilik topganlarda, mana shu oddiy darsdan ham hech narsani anglay olmaydi. Keyin o'sha Alloh berayotgan darsni ham anglay olmasdan nima qiladi? Guruhni tark etadi, chiqib ketadi. Shu bilan qachon Alloh unga imkoniyat beradi? Alloh berayotgan imkoniyatlarda biz mana shunday odamlar orqali kelayotganligini har doim his qilishimiz kerak. Zo'rsizlar qizlarjonlar. Bugun sizlarga o'sha konsultativ bo'lgan vaziyat va holatlar haqida gapirmoqchiman. Bugun kecha meni juda ham to'lqinlantirgan bitta vaziyatni aytmoqchiman. O'zimning guruhim, o'zimda mana shu poliyamda haligacha ham shunaqa o'quvchilarimiz borligidan ozgina dilim xiralashdi. Xabaringlar bor. Hech qachon darsliklarimda bironta bir manfaat, biron bir narsa uchun hech qachon qilmayman. Har doim bitta maqsad, bitta niyat bo'ladi menda. Shu O'zbekistonda yashab, faoliyat yuritib, o'zini, oilasini, ota-onasini, aka-ukalarini, onamisini, erini nomusini o'ylab, yarim yalang'och bo'lib, tamaki chakib yo spirtli ichimlik ichib yuradigan qizlar hozir ancha-muncha kamaydi. Juda ham kamaydi. Ular ham bo'lsa o'zini to'g'rilashga harakat qilyapti. Va bugun meni auditoriyamda shunday holat yuz berdi qizlar. O'tirib o'ylandim. Nimaga, nima sababdan qaniydi deyman o'sha qiz bu qanchalik darajada qilayotgan ishidan uni farzandini kelajagiga nima yozilayotganligini u tasavvur qilganda edi qizlar. Dekabr oyida 2 yildan beri meni kurslarim o'qib kelayotgan qizni chekini, olday sanasi, vaqti yo'q chekni tashlabdi administratorimga. Sevaraga, nima Goluboyda oq yurakchali qizga. Keyin qizlarimiz ko'rib, buni sanasi, vaqti qani desa, keyin sanasi, vaqti mana men dekabr oyida to'lov qilganman degan. Qarang, yolg'on chekni tashlayapti. Olday shunchaki bunagi hech narsa yo'q, men shuncha jo'natdim deb. Keyin uni bizada ko'rinadi. Bizada har bitta chek necha yillik cheklar turibdi qizlar. Kimniki qaysi vaqtda tashlagan? Va uni qaytarsam, yana ham 3 ta chekni tashlabdi. Mana 12 dekabrda to'lov qilingan.
shunaqa deb qissadan qissa shuni aytmoqchimanki, ilm ham rizq qizlar. Biza rizqni, barakani faqatgina pul bilan yeb ichadigan, xolodilnigimizda yeydigan mahsulotlarga qaratamizda. Rizq ilmda. Ilm ham rizq qizlar. Mana bugun rizq qo'shilganlar qo'shiladi bunga. Rizq qo'shilganlar qo'shiladi. Men mikrofonlarni ochyapman. Lekin meni ruxsatimsiz mikrofonni ochib gapirmanglar qizlar. Iltimos, men o'zim familiya ismlaringni aytganimda nima qilasizlar? Chunki ko'pchilik mikrofonni ochib qo'yadi, bolalari bilan gaplashar, eri bilan gaplashar, kimlar bilandir gaplashar, bu yoqda zapis ketyapti. 2-3 marta aldadi-da shu qiz. Kechadan buyon aldaydi. Bunaqa ruhiy poklanish kursiga biza men xayriya qildim. Ruhiy poklanish kursi mana shu ruhiyat olamiga kirib kelgan hamma ruhiy holatini yaxshilash va o'zini ichki har bitta dasturlarini yangi dasturga almashtirish uchun mana tafakkur qil. Siz xohlasangiz ham tafakkur qila olmaysiz ruhiy poklanish kursini o'tmaguningizcha. Xuddi birinchi sinfga biz kelganimizda 3-4 ga ko'chamiz-ku. Ruhiy poklanish kursi ruhlar olamida sizlar uchun birinchi sinf, nolavoy, boshlang'ich sinf hisoblanadi. Men uni mana shunday tizim orqali yaratganman. Instagram sahifamni kuzatib boruvchilar, agar bo'lsanglar, bugungina Instagram sahifamga Surxondaryo seminariga borganimda shu qiz qaror qiluvdi. Seminardagi ayollar chiqib menga gapirganini ko'rib, birdan ustoz shogird kursiga qo'shilgan edi shu qiz. Qarang, qancha vaqt bo'ldi? 3 oymi, 4 oymi? Blores brendini yaratibdi. Instagramga qo'ydim qizlar, Instagramga o'tib ko'ringlar. Aytyapti, avvalgi holatingizni xohlaysizmi? Dilorom desam, yo'q ustozjon deydi. Ko'zi bog'liq hayotda yashab yurgan ekanman. Yerdan oyog'im uzilib deyapti. Qarang, u individual shug'ullandi men bilan. Individual 3 oyda shug'ullanib, o'sha голосовойni ham tashladim. Oilasi ajrimda edi. Turmush o'rtog'i boshqa joyda, o'zi boshqa joyda yashab yotgan edi. Turmush o'rtog'i alhamdulillah Dilbar opa deydi. Xuddi siz aytgandek holatga keldi. Va ajrim yo'q deganimda u qiz shu narsani qabul qila olmagan. U qiz bo'ldi, ajrashaman Dilbar opa, kerak emas, men o'zim nonim tovuq yeyapman dedi. Ha. Pastroq tush dedim. Nonni hammamiz topib yeyolamiz. Qizlarjonlar, hammamiz non topib yeyolamiz. Biz baribir och qolmaymiz. Hech bo'lmaganda chiqib bitta oshxonaga borib kuni bo'yi posudasini yuvib kelsak ham bizaga o'sha yegilik yanudi beradi. Mana bugungi kunda qarang, shaxsiy brendini ochib, hamma narsasini yaratib, endi ong osti dasturi nima? Dilbar opa, shuni tushuntiring. Men ham psixologiyadan dars bersam bo'ladimi? O'sha Surxondaryoda ustozjon, millionlar ichida siz meni tanladingiz, men tanlandim sizni oldingizda degan qiz bor-ku Surxondaryoda. Ana shu seminarda yoqdan bu yoqqa bitib sakraganda shu qiz aytgan ekan. Dilorom aytgan ekan, voy tavba qildim, tentak bo'lib qolgan bu, nima bunday sakrayapti degan ekan. Hozir bugun shuni aytdi. Dilbar opajon, sizni hamma gaplaringiz qonun ekan. Nimani muhokama qilsang, nimani ustidan kulsang, shundan sinalasan. Ruxsat bering, Hiltonda o'tiribmiz ikkalamiz. Sakrashga ruxsat bering deyapti. Dildora rahmat, mana shu Dildora qizim har seminarlarimda kelgan nimalar faqat Dildorani shaniga anaqa eshitaman-da. Mana hozir hammaga darslikni tarqatdi. Ruxsat bering, sakray deyapti. Nima qila olmaysanmi? Nima edi? Hiltonda shuncha mehmonlar o'tiribdi. Qara, pokistonliklar o'tiribdi, koreyaliklar o'tiribdi, yaponiyaliklar o'tiribdi. Uyalmaysan? Yo'q, uyalmayman dedi. Shunchalik darajaga kelib bo'ldi qizlar. U bor hayotda
va uni sevib, uni eshitadigan Robbisi bor. Uni topdi. O'sha narsani topdi. Ungacha men bu odam bilan yashayolmayman, Dilbar opa. Po-любому yashayolmayman. Meni eshitishni ham xohlamagandim, men aytgan gaplarni. Bugun aytaman, ering qanday ekan desam, Dilbar opajon, erim shunchalik muhabbatli odam ekan. Dilbar opajon, erim shunchalik yaxshi inson ekan. Men bilmagan ekanman buni. Va shu yerda qizlar ketdi. Nima ketdi? Siz ikki dunyo saodatiga erishdingiz. Faqat bu dunyoni saodati uchun yashamaylik. Erlarimizga ham xuddi shunday. Xotiniga bitta qilgan ihsoni, xotiniga bitta qilgan yaxshiligi. Nimaga payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Xadicha onamiz otga chiqayotganda egilib yelkalarini tutgan ekan. Payg'ambarimiz yelkalarini tutgan ekan. Xadicha onamiz ovqat qilib yotsa, o'tirib tunlarini yemagan ekan. O'zi tikishlarini qilgan ekan. Kirlarini ilishgan ekan. Va shu yerda qizlarjon, men o'sha sizlarga o'tayotgan hamma narsa faqat bitta narsaga qaratilgan. Ayol rivojlanishiga qaratilgan va shuncha rivojlanib kelayotgan ayollarning ichida bugun o'sha bitta ruhiy poklanish kursi, u 7 yillik mening hayotiy tajribalarim. O'sha qiz aytayapti. Hasan Husan Birnarsayev eng kuchli psixologlarda o'qigan ekan. Yana ham qaysidir kuchli psixologda aytdi. Yana ham qaysidir psixologda aytdi. Men kuni kecha ham aytayapti. Nargiz Sattarovada o'qidim, Dilbar opa. Kartamda 15 million so'mgacha pul aylanar edi deydi. Bo'ldi, pulim yo'q, quridi deydi. Kurslarda nima o'tkazildi desam, meditatsiya deydi. Men qaysi kursimda sizlarga meditatsiya berganman? Faqat praktika va Allohni zikr qilish bilan sizlar shu narsaga o'tdinglar. Auditoriyani ko'pchiligi shu orqali o'tdi. Allohni eng zo'r bizga qoldirgan ne'matlarini anglash orqali o'tdinglar. Psixologiya fani o'zi shu narsa. Qur'onni tafakkur qilish va sizni har kunlik hayotingizda bo'layotgan vaziyatlarni tizimlashtirish va har bitta vaziyatlarga nima berish? Va qaysi payt qanaqa hislarimizni jilovlashni, upakovkalashni sizlar o'rgandinglar. Kibr qilmaslikni, shartli bo'lmasin. Mana turmush o'rtoqlarimizga bir narsa qilishimizdan oldin orqasida shart bo'ladi. Onamga sovg'a olib bermoqchi edim, buni qilib bermoqchi edim. Va bugun shu qizimga aytayapman, eringga nisbatan sen shu narsaga kelganingda, ering senga guldasta ko'tarib seni izlab keldi. Birinchi bu qizni qalbi keldi. Eriga nisbatan shunaqa to'g'ri o'y xayolga borishga. Bu qizni qalbi kelgandan keyin bunagi yomon, yuzi qursin, yasholmayman ustozjon, siz o'ylagan erkakni toifasi emas deb yotgan ayol bugun aytayapti, qayerda edi erimni bunday nimalari? To'la nafrat edi qalbi. Mana 4 oyda ichida siz faqatgina ustoz shogird kursiga kirib, shogird bo'ldingiz emas, qizlarjon. Sizlar o'zlaringda avlodlaringga, farzandlaringga ana shu to'g'ri programmani qoldiryapsiz. Mana shu chekda 2 kundan beri administratorimda aldab tashlab yotgan qiz o'zini avlodlariga aldanish dasturini yozdi.
555 ming so'm uchun qizlar. Qachonki siz ey Alloh ustozjonga ayting, meni hozir pulim yo'qda, shu kursni olay. Siz jabrdiyda bo'ldingizmi? Siz qutuvlaringiz bormi? Bo'ldi, sizda hayotingizda shu narsa ketaveradi. Siz butun umr hech narsaga erishmaysiz. Bilasizlar, hayotimda juda ko'p misol qilaman. Endi tasavvur qiling, men ishdan ketdim. Ishim yo'q, pensiyam yo'q. Pensiyaga hali 3 yil bor. Erimga men jabrdiydalik qilishdi, o'zim xohlamadim. Voy pul bering, voy pul bering, menga qilib bering. Aliment to'lamaydi Dilbar opajon, aliment bermaydi. Aliment sizga nimaga kerak? Voy bolam narsalarni olaman-da. Agar shu aliment puli kelmasa, bolangizga narsa ola olmaysizmi? Faqat eringiz bergan pulga ola olasizmi? Voz keching alimentdan dedim bitta qizga. Juda nimada ishlaykan, yuqori lavozimda ishlaykan qayerdadir. Voy, $300 aliment kelib turibdi-da, u ham. Keching o'sha $300 Allohga yuzlaning. Farzandingizni rizqini Allohdan so'rang, o'zingizga berishini so'rang. Kelyapti endi hozir aytayapti. Dilbar opajon, 18 million so'mgacha daromadga chiqdim. Bundan 3 oy oldin nimani kutayotdingiz? Eridan $300 alimentni kutayotdi. Instagramga juda ko'p yaxshi kunlik narsalarni qo'yib boryapman. Kutuvlarimiz orqasida, bir narsaga yopishib olganimiz orqasida bizni katta yukni ustida qolib ketamiz qizlar. Biza yuk bo'ladi bizlarda o'sha. Qarang, hozir programmalar ko'rinmaydi qizlarjon ko'zimizga. Mana aytadi-ku, nima ruhiy poklanish kursidan sehrgar bo'lib qoldim, ruhiy poklanish kursidan sehrgar bo'lib qoldim deb. Ko'zga ko'rinmaydi, aslida bizani ana shu yolg'on gapirishimiz, solishtirishimiz, o'zimizda ayblashimiz, isyon qilishimiz, jabrdiyda bo'lishimiz, bizani hamma narsamiz yig'ilib Allohga isyon qilib yotgan bo'lamiz. Meni holimni ko'rib qo'y, Alloh, men bechara bo'lib qoldim, qara sen meni holimni, qara deydigan bo'lamiz aslida. Hozir o'sha idealimdagi o'zim qaysidir o'quvchim yozgan ekan. Oltinga teng yana ilmlarga boyishga kutib o'tiribmiz deb yozibdi. Mana ilmni nimasini sezgan, mazasini. Uni bir marta his qilganingizdan keyin dalshi ketaverasiz. Ko'pini olay, ko'pini qilay deb ketaverasiz. Qizlarjonlar, kimlar yangilar? Молодец. Ashura va Nobahor kirdi mana. Tak. Конечно, sizlar shuncha kishisizlar, lekin hozir mikrofonlar Ergashev va Odina, mana marhamat, Ziyoda Ahtamjonovna kelinglar qizlarjonlar, hozir ifora qiz keling. Mikrofoningiz ochiq, savol bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Yaxshimizlar, xayrli kech hammalarga. Rahmat. Men ancha yildan beri rosa ko'pchilik psixologlarda bunaqa YouTube'lardan ko'rib yurardim. Sizdaqani istayotgan edim, to'g'risi. Mashalloh. Ne o'zim o'ylab yurgan narsalarni avloddan avlodga o'tadigan qanaqa qilib yo'qotsa bo'lar ekan deb rosa qiziqib yuruvdim.
inshaalloh ko'rsatganiga shukur, sizni nasib qilganiga shukur. Mana qizimiz anaqasiga yozib qo'yuvdim, o'zi telefon qildi, tashkentlik qizimiz. Allohga shukur, a'zo bo'ldim. Bir kunlik bo'ldi, 1-2 kun burun. Allohning buyrug'iga hech qachon qarshi chiqmanglar deb shunaqa deb aytdingiz. Shu natijani anaqasini ham ko'rdim. Mana shu bir kunlikda shuncha o'zgarlikdingizmi deb nevaralarim juda xursand bo'lishdi. Mashalloh, opajon, necha yoshdasiz? Men 60 yoshdaman, yaqinda 7-fevral kuni 60 yoshga o'tdim, Allohga shukur. Shu avloddan avlodga o'tadigan narsalar takror bo'layotganiga o'zimni nima qilsam yo'q qilsa bo'larkan bu narsani deb o'ylab yuruvdim. Yaxshiyam Allohim siz uchratganiga shukur. Shunga hozir endi a'zo bo'ldim 20-fevraldan, Xudo xolasa. Yangimisiz? Yaqinda yangiman, hozir yangisiz buni deganingiz uchun ochdimda. Ha, yangiman. Men bir marta nimangizni eshitdim kechaginda. Ancha narsa oldimda, oziq oldimda. Allohga shukur. Sog' bo'ling. Hozir men o'zim 30 yil burun 94-yildagi bo'lgan voqea nabiramda qaytarildi-da, shu voqea endi hozir bu yerda aytishim shart emas. Undan keyin mana dadamizda Xo'jayinim rahmatli o'tib ketgan 2013da. Jinda pul bilan muammo ish juda ko'p bo'lardi. Masalan, mehnat qilardik ikkovimiz ham. Lekin hech pul to'xtam turmasdi-da uyda. Shu holat endi o'limda davom etyapti-da bu. Katta o'limda davom etyapti. Yolg'iz qo'ldan hamma yo'q keladi, lekin pul to'xtab turmasdan chiqib ketib qolyapti. Shunga o'ylanib yuruvdim, shunga Xudo xolasa astoydil harakat qilib o'rganayman ham deb a'zo bo'ldim. Men sizni yaqinda topdim, hech qancha bo'lgani yo'q. Mashalloh. 10 kun, 5 kun bo'ldi. Xudo xolasa endi bir chekkadan darsliklaringiz ko'p ekan. Hozir 20-fevraldan qo'shildim. Juda darsliklarim ko'p, rahmat. Ko'p ekan, shunga endi men endi ko'p narsamni diagnoz qilib chiqyapman-da o'zim. Bu to'g'ri aytasiz ekan, avloddan avlodga o'tar ekan. Qasddir birimiz belni baylab, mana shu avloddan avlodga o'tadigan anaqalarni yo'q qilishimiz kerak ekan. To'g'ri fikrdasiz. Peshonamdagi mana shu ekanda, mana shunaqa ekanda deyish kerak emas ekan, harakat qilish kerak ekan, deyapman. Juda to'g'ri. Mikrofoningizni yoping, opajon. Hozir men shunga tushuncha beraman. Qizlar, qaranglar. Bugun konsultativ dars dedim. Ana avloddan avlodga o'tib kelayotgan bu vaziyatni qanday to'xtatsak bo'ladi? Kimdir bizani avlodda shuni to'xtatish kerak-ku. Qarang, 2-3 darslikdan shu onaxonimiz qancha anglashyapti, isyonlarni anglash. Bu degani qizlar, bu shunchaki bitta darsga kirdim, eshitdim, ha bu psixolog ekanda deb ketishmas, qizlar. Men sizlarga hozir boshida aytdim-ku, shu ilm ham Alloh tomonidan berilgan rizq. Mana bu opamizga Alloh shu rizqni berdi. Shuni to'xtatishdi, shuni nima qilishdi? Mana opada bandan o'tgan avlod ajdodimda pul muammo bo'lgan, mana bizda ham pul muammo. Nima uchun pul muammo bo'lyapti? Yaxshilab quloq solinglar, qizlar. Chunki pul muammo bo'lganda har safar pul yetishmovchiligi, pul tanqisligi, pul hech qachon turmaydi, pullar bizdan chiqib ketadi, nimaga shunday ekan degan ehtiroslar bularni dadalarida bo'lgan, dadalaridan keyin bularga o'tgan, bulardan keyin o'g'liga o'tgan. Men har doim aytaman, onani 99.9% genetik hamma his-tuyg'ularini o'g'il bolalar suradi. Otanikini 99.9% qiz bola suradi deb har doim aytganman, qizlar. Buni hattoki mashoyixlarimiz ham, olimlarimiz ham уже доказывать qildi, mana isbotladi, fan isbotladi. Nima uchun shunday? Chunki otani har bitta qilgan amaliga qiz javob beradi. Qizlar javob beradi. Hozir sizga mana shu narsalarni tushuntirib beraman, opajon. Idealimdagi o'zim degan kursga yozilib juda to'g'ri qilibsiz. Hozir mana yuqorida aytdim. Biz shu paytgacha
o'ylagan, pul haqida bo'lgan tushunchalarimiz, fikrlarimiz, pul judayam bizani hayotimizda muhim rol o'ynashligi, oilada pulni taqsimlashligi, shu tizim qonuniyat o'rnatildi oilada. Mana tushunyapsizmi, opajon? Shu tizimda shu qonuniyat o'rnatildi. Siz ota-onangizni ko'rganini qildingiz, ota-onangizda ko'rganini eshitdingiz va farzandlaringizda qo'lladingiz va sizni farzandingizda bu davom etyapti. Nimalar? O'sha tuyg'ular. Siz hozir kursga qo'shilib juda to'g'ri qildingiz. Endi kursdan siz o'zingizni yangi shaklingizda ochasiz. Pul bilan munosabatlaringizni to'g'rilaysiz. Men pullar meni quvvatimni sezadimi degan kurs ham yaratganman. Chunki juda ko'pchilik kreditlarim ko'payib ketgan, qarzdorligim ko'p, voydod ustozjon, Rossiyadaman, 3-4 ta qarzim bor degan qizlar shunaqa ko'payib ketganligi uchun aynan pul bilan munosabatni buzganligi haqida qonuniyatlarni aytganman. Sizda ham xuddi shunday. Pul o'zi aslida bizni ehtiyojlarimiz qondirilishi uchun beriladigan, ehtiyojini qondiradigan element deb qaranglar. Pulni juda katta narsa deb qaramanglar. Pulni voy shu rizqim ekan, shu meni boyligim ekan, meni shu uy qurishimga, joy qurishimga, shu narsamga pul yetarli ekan. Yo'q. U sivolish pul ekanligini siz esingizdan chiqarmang. Siz avlod ajdodlaringizga meros qoldirayotgan narsalar mana bu miyangizni qutichasida minglab joylashtirilgan kunlik amallaringiz, dasturlaringiz, noroziliklaringiz, uf tortishingiz, o'tmishga qaytishingiz, o'tmishdagi narsalarni qayta eslashingiz, voy deb o'zingizda ayblashingiz, bekor shu pulni ishlatib qo'ydim-ey, shu pulni yemasdan bir nimaga olib qo'yganimda shu kamim bitaydi. Nima qildingiz? O'zingizda aybladingiz. Nima qildingiz? Bekor shu narsani sotib olibman, yoqmadi, bekorga shkopda turibdi, birovga sovg'a qilsammi? Nima qildingiz? Yanam o'zingiz aybladingiz. Va ana shuncha narsada biz qarang, nechta shakl. Qani edi hozir seminar, trening bo'lganda doskaga yozib ko'rsatgan bo'laydim. Qancha ayblovni biz ustimizga olib keldik. Sizgina afsus, o'tmish va shu narsalar sizda energetik quvvatingizni pastga tushirib yubordi. Energetik quvvat nima edi? U ko'zga ko'rinmaydi, lekin bizni bosib yuradigan tosh. Yuk bor sizda. Ana shu yuklar tufayli biz voy deb parvoz qila olmaymiz, erkin bo'la olmaymiz. Voy deb mazza qilib parvoz qilganimizda bizga o'zidan o'zi Allohning vaziyatlari ochiladi. Rizq kelish vaziyati ochiladi. Qayerdadir bizga taklif tushadi. Qayerdadir ish tushadi. Va bular hammasi bizni o'tmishdagi avlodlarimizga bog'liq. Ana shu narsani o'zgartirganimizda bizlarda keyin nima bo'ladi? Hamma narsa o'zgarib ketadi. Siz endi o'zingizni shu kursga qo'shilishingiz bilan, mana hozir sizga buni masalasini aytdim, qilinishi kerak bo'lgan narsani. Kursda shu narsalarni qilganingizdan keyin sizni o'g'lingizda ham, sizni o'zingizda ham programmalar o'rni almasha boshlaydi. Aytdim-ku bunagi Dilora ajrashaman deb keldi, bugun erimni shuncha yaxshiligini tanitdingiz menga deyapti. Xuddi shunday qizlar. Qaysi to'g'ri aytdilar? Avlod ajdodlarda kimdir buni to'xtatish kerak edi-ku. Ana shu narsani kim to'xtatadi? Ana shu kursga qo'shilganlar, mana shu bepullik darsliklarni tinglaydiganlar, darslarda faol ishtirok etadiganlar to'xtatadi buni. Meni onam mashina haydamagan. Meni onam dengizlarga borib dam olmagan.
meni onam faqatgina onajonim o'sha oilada 7 farzand bo'lganmiz. Bizani boqishni bitta otamga qaratib qo'ymasdan onam ham yordam bergan. Onam ham erkakdek ishlagan. Lekin men bu narsani to'xtatdim. Ayol o'rnida turishi kerak. Nima uchun ayol qilib yaratdi meni? Nima uchun men bu odamga turmushga chiqdim? Nima uchun turmushga chiqdingiz? Savol bering. Alloh sizni birlashtirib qo'ydi. Siz ayolligingizni sifatlarini topishingiz uchun bugun birinchi o'rinda shu savolni berdim shu qizga. Yo'q, Dilbar opa avvalgidek bozor qilmayapman. Yo'q, Dilbar opa avvalgidek setga narsa ko'tarmayapman. Umuman bozorga chiqmayapman, spiska yozib beryapman. Nima almashdi? Dastur almashdi. Men nima dedim? Boshda butun yukni, butun oilani hamma narsasini bo'ynimga olganim. Boshqa ilojim yo'q edi, chunki meni erim 24 soat vatan himoyachisi bo'lgan, uyga kelmagan. Bolalarim tug'ilgan kunida ham bo'lmagan, bayramda ham bo'lmagan. Men majbur edim erkak bo'lishimga. Lekin o'sha narsani xiyonatga hamma tomondan menga nisbatan shunday narsalarga uchraganimdan keyin psixologga murojaat etganman. Va juda ko'p masalalarim yechilmay qolgan. Keyin shunday aytganman. Demak, men ayol bo'lishim uchun Alloh menga shuncha narsani ko'rsatdi. Shu qiyinchilikni, ilojsizlikni, pulsizlikni, hech kimdan yordam so'ralmaydigan, hech kimga aytolmaydigan vaziyatga meni tushirdi Alloh. Shunday chuqurlikka tushib ketdim. Hech kimga aytolmayman. Faqat men, Robbim bor. Men faqat Allohga yuzlan. Mana shu hozir sizlardagi shu vaziyatlarda Alloh ilojsiz qolgan muammomizda Alloh faqat o'ziga bitta yo'lni qoldiradi. Arqon tashab qo'yadi. Arshallohdan sizga arqon tushib turibdi. O'sha qiz ajrimda bo'ldim, ajrashaman deb turgan joyda Alloh shu vaziyatni berdiki, Allohga yaqinlashishini. Voy Dilbar opajon, Alloh lahzada eshityapti meni. Sehrgar bo'lib qoldim deyapti. Nima uchun? U butun o'zini avvalgi miyasidagi hamma qolgan qoldiq fikrlarni nima qildi? Umuman boshqa narsaga to'g'riladi. Eng passiv, eng yomon, eng og'ir vaziyatlarni hammasini u yaxshilikka yo'ydi. Pozitivga qaratdi fikrini. Meni turmush o'rtog'imda shunday nima bor, dastur bor. Bir narsani aytsam, birinchi negativda aytadi. Keyin aytaman. Nima ekan, shunday ekan deb savol berasiz bolalarga ham. Savol bermang bolalarga deyman. Bolalar o'zlarini fikri, o'zini nimasida qilyapti deyman. Keyin o'tirib analizировать qilamanda, qayerdan bu? Biz bitta poliyada yashayapmiz-ku, menda faqat pozitiv fikr-ku desam, 100% onasini dasturini yashayotgan bo'ladi. Mana hozir shu onaxon qarang qanday harakat qilibdi. Tabriklayman sizni. Bu bittada mana senga deb bo'ladigan narsa emas, sekin harakat qilgan saringiz sizdagi pul muammolar o'rni almasha boshlaydi. Nima orqali almashadi? Bizning fikrlarimiz orqali. Sizlar kurslarga nima uchun yopiq guruhdagi kurslarga qo'shilasizlar? Ana shu fikrlarni o'rnini almashtirish uchun qo'shilasizlar. Zo'r. Sanobarxon, keling. Kimda savol bor, qizlar? Assalomu alaykum, ustozjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Baringizga shukr. Rosa bu kursda o'qiguncha ko'p yig'lardim.
Nozima, men sizga Ustozim. savolni bermadim. Mikrofonni yopib qo'ying. Nozima, yomon eshitilyapti. Aha, keling, Sanobarxon. Aha, voy, mashalloh. O'zga shukur. Juda mo'jizaviy bo'ldi. Rosa hayronman. Shunaqa yomg'ir yog'di o'sha kuni. Men yo'llardan ketyapman. Alloh bilan gaplashib, yig'lab, menga o'g'limga nosog'lomlik hech o'ylantira olmayapman. 32 ga kirdi. Mashalloh, mashalloh. Pulsizlik. Shunaqangi yig'lab Xudoga iltijo qildim. Alloh sizni gruppangiz ulanganman, ko'rib boraman. Ya shunaqa yana sovg'a qo'ygansiz. Shunday mashalloh kitobingizni olishim kerak edi. Anaqa sumkamga pul olganman ishxonamga. Shunaqa Xudoga aytaman, osmonga qarab, shunaqa va Alloh san men tarafga bo'lgin. Qancha mo'jizani endi ayta olmayman ustozim. Rosa zo'r mo'jizalar bo'lyapti. Mana shu kun kechasi yozdim, ko'rsangiz bo'shashib yotibman. Juda zo'r. Yozuvlarni barcha. Zo'r, zo'r. Hozirgina qarang, mana aytdim-ku, bizlar so'raganimiz qizlar. Alloh bizani benojot qoldirmaydi. O'g'lingizni 32 yoshda ekan, uylantira olmayotgan ekansiz. Nima sizni ichingizda turibdi, qarang. Pulimiz yo'q uylantirishga. Bo'ldi, Alloh Ha, yo'lini shuni- topadi. Shunday deyman, keyin sahar bo'lganda o'g'lim aytadi, ona deydi, siz deydi, qayta aytaverasiz. Ana sahar xuddi xayolimga o'lib qoladi. Bugun mazasi bo'lmaydi. Ana shunaqa bo'lib qolganman. Vasvas ustoz. Hozir birinchi darsizga yozyapman. Yoshligimdagi yozuvlarimni so'rab olsam, nima o'rtoqlarim, dugonachalarim bilan bo'lgan narsalar ham yozyapman. Miyam xuddi как будто nimadir bo'shliq paydo bo'ladigandek bo'shashib, spokойный bo'lib qoldim. Ko'rdingiz, qizlar bilan mana kechagi bonus darsdan ruhiy poklanishni olgan Sanobarxon. Sanobarxon. Qarang, o'g'lim sahar bo'lib qolganlar. Hozir men mana shu narsaga aytaman sababini. Qizlar, nima uchun o'g'illari sahar bo'lib qoldi va nima uchun siz o'g'lingizga shu kasal bo'lganligini eslatasiz? Nima uchun bizga psixologiya kerak, qizlar? Nima uchun? Qarang, siz yana ham o'g'lingizga shu kasal bo'lganligini eslatib, 32 ga kirdi, men uylantira olmayman. Chunki sizni ichingizda ko'pala kriteriyallaringiz bor. To'yga nima qilaman, birovni eshigiga nima deb boraman, meni o'g'limda shunday kasalligi bo'lsa, men buni qanday uylantiraman, kelinni qanday olib kelaman. To'g'rimi, Sanobarxon? To'g'ri. To'g'ri shunaqa. Vot, shuncha kriteriyallaringiz turganda, sizga Alloh qanday qilib kelinga yo'l ochsin? Hozir men sizga bitta misol, hayotiy misolda aytib beraman. Katta qizim, ikkinchi nabiram 11 ga kirdi ham, qarasam tug'ishni istamayapti. Keyin bir kun o'tirib gaplashdim. Qizim, sen menga qarama. Men judayam nima qilaman? Vaqtida sizlarni qatoringlarni 4 taga, 3 taga ko'paytirmaganimga. Sababi men judayam ko'p shahar ko'chganman. Surxondaryoga, Qashqadaryoga, Qoraqalpoqqa, hamma joyga ko'chib yurganman. Uyimiz bo'lmagan, juda ko'p qiynalganman, chemadan ko'tarib yurganman. Noto'g'ri tushunchada bo'lganman. Sen nimaga tug'mayapsan dedim. Qaror qildi qizim. 9 oymi, qanchadir vaqt bular kuyovim bilan ikkalasi judayam yaxshi mutaxassisga borib, planovoy o'g'il tug'aman dedi. Keyin men aytdim, to'xta dedim. O'g'il tug'aman emas. Alloh beradi deb Allohdan tilaymiz biza dedim. Lekin kimni berishiga ham rozi bo'lishing kerak dedim. Bular lecheniya oldi, qildi, keyin aytdi-ku, ona, agar fevral oyida tug'sam, homilador bo'lsam, o'g'il bo'laykan. Keyin o'g'il bo'lmaykan dedi. Kim aytdi desam, doktor aytdi dedim. Keyin nimaga bo'lmading dedim. 2 marta bo'ldim, 2 marta ham shunday laxta tushib qoldi. Doktorga aytsam, bo'ldi, siz bo'lgan ekansiz, zachat bo'lgan ekan, shunday bo'pti deb aytdi doktor dedi. Keyin aytdim, nimaiki qo'lingdan kelsa, odamlarning duosini olishga harakat qil dedim. Ishxonangdami dedim, xolangmi, onangmi, ko'chadami, farqi yo'q.
duo olishga harakat qil dedim. Keyin nima seni to'xtatib turibdi dedim. Nima uchun sen tug'ishni xohlamayapsan? Ichingda nima bor dedim. Ona, ikkinchi etajda tualet, hammom yo'q. Agar men homilador bo'lsam, ha deb birinchi etajga chiqib tushamanmi? Keyin qiynalaman, bolani cho'miltirishchi. Mana to'siq dedim. Mana nima uchun kelmayapti senga uchinchi bola dedim. O'siz sen hojatga chiqolmaysanmi dedim. Sen hovlini u tomoniga borasanmi dedim. Oshxonam yo'q hali. Aya, oshxonamda bittagina stol bor. Oshxonani kengaytirishim kerak. Uchinchi bolaga joy xona qilishim kerak. Mana bizlar nimalar bilan to'siq qo'yamiz. Mana Sanobarxon, qarang qanchalik to'g'ri qilgansiz shu ruhiy poklanish kursini olib. Shu narsalarni ustida qizim bilan ishlaganimdan keyin may oyida homilador bo'ldi. Keyin aytdim, kim bo'lsa ham rozi bo'l dedim. Demak, ikkita qizing 3 ta bo'lishga rozi bo'l dedim. Xursand bo'ldida, roziman, aya dedi. Keyin vaqt soat o'tgandan keyin o'ziga borsa, o'g'il deb aytibdi. Vrach nima degan edi? Fevral oyida homilador bo'lsang, o'g'il bo'ladi. Siz ham hozir o'g'lingizga aytyapsiz. Nimaga saxir bo'lib qolding? Saxir kasalligi aslida sizni hayotingizda hech qanaqa lazzatlanadigan, xursand bo'layotgan vaziyatlaringiz qolmagan. Shundaymi? Ana o'sha sizda qolmagan xursandchiliklar, mazza qilishlar, shirin hayot qolmaganligi sizni o'g'lingizda aks etdi. Yana bir narsa bu his-tuyg'ular ajab emas, kelib saxiri tushdi deyishingiz. Saxir yo'q bo'lib ketdi, ustozjon deyishingiz. Hayron qolganman men Buxoroga borganda. Bitta qiz narsaga sab chiqib kelyapti oldimga, Feruza. Men doktorga bordim, uni shitavitkasida anaqa bor ekan. Onkologiya boshlangan ekan. Yiliga 2 marta juda og'ir reanimatsionda yotib chiqar ekan. Nima qilding Feruza? Nima dori ichding deb, nima dori ichmadim deb. Nima qilding shitavitkangda o'sha narsalar ketibdi degan. Bitta psixolog kursida o'qidim. Qanaqa kursda o'qiding deb, ruhiy poklanish kursida o'qidim. O'sha psixologingga professor unvonini berish kerak debdi doktor. U qiz men Buxoroga borganimda tanimayman, meni olim YouTube'ga qo'yilgan qizlar. Qarang, mana shuncha narsani men ayollar bilan ishlay, shuni tajriba qildim. Qachonki biz ichimizdagi o'sha narsalardan qutulmas ekanmiz, bizlarda shu narsalar davom etaveradi. Mana o'zingiz aytdingiz, nechta to'siqlar o'g'lingizda uylanmasligida, aslida sizni ichingizda. Вот так вот. Shularni prarabotka qilasiz. Sizni tabriklayman. 1-sinfga kelganingiz bilan. Yashab o'tganingiz hozirgi kungacha 50 yoshdamisiz, 40 yoshdamisiz, 60 yoshdamisiz? Bizani ruhimiz 48 yoshdamiz. 48 yil siz shu narsalarni bilmay o'tdingiz. Umringizda sizni tanangizga berilgan ruhni his qilishga endi 1-sinfga qadam qo'ydingiz. To'g'ri. Tabriklayman sizni. Qarang, yana shunchalik Allohdan tilagan ekansiz. Har doim aytganman. Ruhiy poklanish kursini o'qib bo'lganlar, bo'shatdinglar ichlaringdagi eski isqirt tafakkurlarni, kambag'allik ongini, keraksiz tafakkurlardan tozaladinglar. Ilohiy qonunlar kursim bilan ikkalasi bular Hasan Husan. Hasan Husansiz yashayolmaydi. Husan Hasansiz yashayolmaydi. Ilohiy qonunlar siz bundan keyingi hayotingizda nimani qo'yishni, nima qilishni o'rgatadigan kurs. Tabriklayman. Siz yana uni ustiga kitobni ham oldingiz sovg'aga. Umringizdan barakat toping. Bolalaringiz rohatini ko'ring. Jannati Firdavsda birga bo'lish nasib qilsin ustozginam. Shunday bo'lsin, ilohim shunday hammamizga manfaatli qilsin, har bir ayol qizga. Mana shu narsalarni ustida ishlaganingizda, inshaalloh Habibilloh o'g'lingizni juftsiz yaratmagan.
Alloh bizani hech qaysimizni juftsiz yaratmagan. Albatta turmush qiladi, Xudo xohlasa, o'zidan o'zi mo'jizalar ro'y beradi. Mo'jizalar ro'y berishiga ishoninglar qizlar. Mana shu Diloromki bugun aytdi, ustozjon, Instagramga qo'yibman, lekin video olishga anaqa qilmabman. Nima edi? Qandaydir vaziyat to'g'ri kelmay qolibdi-da, ustozjon, mo'jiza, men uchib yuribman. O'sha Surxondaryo seminarga kelganda shu qiz, mana qarang ustoz, men 20 yoshga yashardim, mana qanday uchyapman deb sakrasa kuluvdim deydi. Men ham hozir sizga yetib sakrab ko'rsatgim kelyapti deydi. Nimadan dalolat? O'sha ichidagi necha yillik og'riqli, nafratli o'y, tafakkurlar yuzimizdan biz atrofdagilar uchun biz kurashib yashaymiz. Hozir mana shu Sanobar xonim odamlarni oldidan o'tish uchun shunday qilyapti. Odamlarni oldida meni kelinim menman deyish uchun shuncha narsani yukni olgan. Alloh bizga shuni buyurganmi? Siz shunday narsaga kelganingizda o'g'lingizni sevib, o'g'lingizni qadrlaydigan kelin kirib keladi. Siz hamma narsani Allohning nimasiga qo'yib, Allohga bog'laning. Alloh o'sha qizni qalbiga shunday muhabbat solib qo'yadi. U mana bu yerda turgan boy, badavlat, turtmucha soppa sog'lom yigit emas, sizni o'g'lingizni xizmatini qilib savob olish uchun qalbiga shunday narsani Alloh solib qo'yadi. Buni faqat Robbim qiladi. Biz Robbimga yuzlanishimiz va Robbimga yuzlanayotgan paytimiz ham biz eng to'g'ri yo'lni tanlab Robbimga yuzlanishimiz kerak. Rahmat ustozim, boringizga shukr. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat. Tak, Nozima keling, mikrofoningizni oching. Savol bering. Alaykum assalom. Tak, Nozimani mikrofonini yopamiz, savol berolmayapti. Bering savolingizni, bering, tez-tez. Aha. Tak, Gulizod. Rahmat. Bering savolingizni, keling. Ovozim boryaptimi ustoz? Ha, ovozingiz kelyapti. Endi yaxshi kelyapti. Bering, nima vaqt ketib qolyapti. Juda ko'pchilik kutib turibdi. Ha, keling. Meni savolim, siz juda ham ko'p darsliklarga oldim. Aha. Hozir juda ko'p nimalarga oldim, darsliklarga. Keyin yaqinda ruhiy portlashni oldimda. 2 kun qolgandan keyin nima sababli bo'lib qoldida nima qildim, to'xtatdim endi yuvinish nimalarni. Keyin o'zim qattiq girib bo'ldim, farzandlarim girib bo'ldi, nimalar bo'ldi. Mashalloh. Xullas, oilamda juda ham yaxshi o'zgarishlar bor, Xudoga shukr. Faqat ko'p darsliklarni olganim uchun harakat qilib nimadir qilgilarim kelyapti, qandaydir to'siq meni to'xtatib turibdi-da ustoz. Juda nima ishlar shunday bo'ladi-ku. Ko'p darsliklarni oldimda men bir anchagina darsliklarni olganman. Молодец. Qarang, to'siq zo'r savol berdi Nozima ham. Ana nimangizni yopib qo'ying, mikrofoningizni yopib qo'ying. Qizlar xabarlaring bor. Mana qarang, harakat qilib, bu mana shu ustozni darsidan shuncha kuchli o'zgarishga chiqyapti ekan, voy shuni olay, to'siq bor. To'siq nimadan? Avlodlarimiz ovozidan. Avlodlarimiz shunaqa psixologiyani o'qiganmi? Avlodlarimiz shunaqa narsani hech ham bilganmi? Yo'q. Ular faqatgina borini, ko'rganlarini, eshitganlarini, bizning ota-bobolarimiz judayam og'ir yillarda yashab o'tdi. Ikkinchi jahon urushi, revolyutsiya payti qarang, kelyapti pokoleniya.
urush paytida qahatchilikda gapirib bergan menga otajonim. Ozginagina zog'ora non bo'laydi, shularni bo'lib yeydik. Ko'pchilik urush payti kunjalar yeb, shishib dam bo'lib o'lib ketganlar qancha bo'ldi deb otajonim is bilaman. Endi men 5 yosh bo'lganmanmi, 4 yosh bo'lganman. Shu narsa nimamda qolib ketgan. Bu mana shunday holatga duch kelishimiz qizlar birga bir to'g'ri narsa. Nima uchun? Chunki bu avlodlarimiz ovozi. Ey qimma, ey qo'y, sen oldin o'qiganmiding? Senga shu narsa kerakmi? Bu unday emas. Yo'q, bizlar ana shu qat'iyatlik bilan turib ishlashimiz kerak. Mana ifora qiz nimasidan chiqqan onaxon qarang, men to'g'rilashim kerak ekan. Siz shu kursga, shu narsaga keldingizmi? Ortingizdagi shu ovozlarni bizlar o'zgartirishimiz kerak. Ajdodlarim ovozi praktikasini men shu ustoz shogird kursida berganman, qizlar. Xudo xohlasa, idealimdagi o'zim deb nomlangan ertaga 20-fevralda start olayotgan kursda ham shu praktikani berib o'taman. Biza qachonki o'sha avlod ajdodlarimizni, hattoki tog'amizni, voy tog'amiz shunday bo'lib o'tgan ekan, rahmatli deb qo'yishim, bizlar avlod ajdodlarimizga isyon qilgan bo'lar ekanmiz. Qaysidir qizimni, tog'amizni, ammamizni kimnidir muhokama qilib qo'ysak, qizlar, u ham o'sha avlod ajdodlarimiz tomonidan kelayotgan kuchni yo'lini to'sib qo'yamiz. O'shaning uchun ham yopiq guruhdagi kurslarni to'g'ri qilgansiz, Nozima, hammasida borman. Bu sizda avlod ajdodlaringiz ovozi. Lekin o'zingizga qat'iyatlikni qo'yib, tizimni yaratib, bu bor yo'g'i ertalab yarim soat, 1 soat o'zingizga vaqt va kechki payt vaqt ajrating. Va albatta shu narsalarni qoldirmasdan o'qing. Qanchalik darajada qoldirmasdan shu narsalarni davom etaversangiz, siz o'zingiz bir kun aytasiz, voy tavba, mana shu Dilorom degan qiz aytadi, nima hayotim o'zgarib ketdi 4 oy ichida. Lekin u qiz bilan stabilni ish olib bordik. Asliga qayerda men bunaqa darslarni beraman? Ana shunday alohida ishlaydiganlar, ildizli konsultatsiya olganlar bilan men tahlil o'tkazaman. Ana shu tahlillarim natijasida keyin men sizlarga bu darslarni o'taman. Shuning uchun aytaman-ku, men shunchaki parda ortida sizlarni yashirib, ilmiy psixologiyalar, mana bu temperament, mana bu uyingdagi odamni temperamenti, sen shu narsa degan narsa emas. Bizlar haqiqiy o'zimizni yerdagi vazifamizni bilib, shu dunyoni o'zida biz o'zimiz bilan o'zimiz mana shu yuqori 7-nimaga chiqib ko'tarilishimiz kerak. Mehroj kechasida payg'ambarimiz uchun masofa, chegara, yer va osmonni farqi bo'lmagan. Qaysidir nafasda osmonni 7-qavatiga ko'tarilganlar, 1-qavatida kimni ko'rgan? Odam alayhissalomni ko'rgan, Muso alayhissalomni ko'rgan, 7-qavatda Ibrohim alayhissalomni ko'rgan. Ko'rdingiz, biza qilayotgan duolar, bizlarni ko'tarilishimiz, mana Nozima aytgandek, necha qavat nimaga ko'tarilib boramiz o'sha narsaga. Mayli siz bitta ko'ylakni kam kiying, mayli bugun siz 2 kilo go'sht yemang, 1 kilo go'sht yeng bir haftada. Mana shu avlodlar ovozlarini hozir Nozima to'g'rilayapti. Qo'y qilma, kerak emas. Bolalarimizga nima deganmiz? Nima deb o'tiribdi Sanobarxon? Sen shunday kasalsan, shunday ham deysizmi o'g'lingizga? O'g'lim kundan kunga rangingga rang kiryapti. O'g'lim kundan kunga seni zavqing oshib boryapti. Sahrni diabet degani bugun 99.9% sahrni diabet bor. U o'ldi degani emas.
qaysidir kursimga tashlaganman buni qo'lsiz oyoqsiz yigitga nimani Avstraliyani malikasi Miss Malika turmushga chiqadi. Qaysi kursimga tashlaganman hozir eslay olmayman. Nimaga ovoz yo'q deyapti qizlar ko'pchilik? Ammo ovoz ketdi, ovoz yo'q, ovoz kelyapti. Qizlar yozib yuboringlar bir menga. Nozima, tushundingizmi? Mana anglay oldingizmi Nozima bu sizga nima xalaqit qilayotganligini? Ha, katta rahmat ustozjon. Harakat qilaman. Inshaalloh natijaga chiqish niyatlarim bor. Albatta, Juda yaxshi ko'raman. Katta rahmat ustozjon. albatta chiqasiz. Qarang, onangiz, bizan bu bobolarimiz shunaqa kurslarni o'qiganmi? Ularning davrida bunaqa narsa yo'q edi. Ha. Ular borini yashagan, ularni yashab o'tgan tuyg'ularini biz yashaymiz. Bizani predkilarimiz zolota qizlar, zolota bizani ildizlarimiz. Faqat biz uni to'g'ri tomonga burganimizda. Vot bizda programma almashib ketgan. Bizlar faqatgina fikrlarimizda negativ o'y xayollar. Yozinglar qizlar ovoz haqida. Nozima ovoz yaxshi, siz eshityapsiz, ha? Ha, eshityapman, yaxshi, juda ham yaxshi ovoz. Ovoz yo'q deb yozibdi. Tak. Qizlarjonlar uzilib qolyapti ba'zida debdi. Qizlarjonlar, savollaringiz yoz. Rahmat Nozima. Mikrofonni bekitib qo'ying. Farida Rajabova. Sog' bo'ling. Davom eting anaqalaysiz. Mastura mana. Keling Farida. Mana Go'zalni ham nimasini ochay, juda ko'pchilik aytadi. Ochmadingiz ustozjon deydi. Javohir bor ekan mana men bu yerda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Ustozjon yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Keling Farida, mashalloh, mashalloh. Shunaqa xursand bo'laman o'quvchilarim natijalarini eshitib. Keling. Ustozjon, men ko'p kurslaringizda borman. Ko'p anaqalaringizda borman. Esingizda bo'lsa, shu ruhiy poklanisda boshida sizga yig'lab telefon qildim. Yosh bolam bor, qila olmayapman, mazalarimiz qochib qolyapti deb. Eslolmayman. Aha, Farida. Harakat qilyapman qilishga, Xudoga shukr. Anaqam chaqalog'im ham ancha katta bo'lib qoldi. O'zgarishlar juda, ayniqsa shu xo'jayin bu kursga o'zi onam tavsiya qilganlarda, o'shanda ham aytdim. Onam tavsiyasidan kirganman, sizdan naqaganman. Xo'jayinim bilan mojarolarimiz, xo'jayinim ham harbiylarda. Mojaro bilan naqagandik. Xudoga shukr, alhamdulillah, juda yaxshi munosabatlarimiz hozir. Mashalloh. Bunaqa qizlar yig'layman men ana shu erkak ayol o'rtasidagi ana shu kursda olgan payti shu qizim yig'lab telefon qilgan. Ustozjon qila olmayapman, qilaymi, qilmaymi? Qanaqa tomonga o'zgardi turmush o'rtog'ingiz munosabati? Turmush o'rtog'im juda aytdingiz-ku, hozir kimda aytdingiz? Ajrim yoqasidan qaytib keldi dedingiz-ku. Ha. To'g'risini aytsam, turmush o'rtog'imda xarakterlarni bilmagan, xarakterlarni tushunmagan ekanman men. Turmush o'rtog'im shunchalar anaqa ekan. Avvallama nima qilardim? Shayximizga, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlariga o'xshataman-da ko'proq. Turmush o'rtog'imda. Juda qiralari juda ko'p ekanda, ochilyapti. Bizga juda ham mehribonlar. O'zim ham o'zgaryapman, to'g'risini aytsam. Qaynonamni tan olgim kelmasdi. Qaynonam bilan ancha yaxshimiz. Yaqinda kitoblaringizni ham sovg'a qildim, onamga ham, qaynonamga ham. Mashalloh, mashalloh. Farida, demak, siz turmush o'rtog'ingizni haqiqiy ilohiy muhabbatini ko'rishni boshladingiz. Ko'rishni boshladim, alhamdulillah, ko'rishni boshladim. Endi bunga siz qanchalik darajada mukofot olishingizni ham hech bo'lmasa ozgina bo'lsa ham his qildingizmi? His qilyapman, ustozjon, his qilyapman. Ajrashib ketganingizda nimani yozardingiz DNKingizga? DNKimga ajrim yozgan bo'lardim agar ajrashib ketganda. Молодец.
erdan ajrashish programmasi siz avlodlaringizga qoldirgan bo'ldingiz. Endi sevilishni, muhabbatni, turmush o'rtoqlar sevishini, mana eringiz shunaqangi sevib qolibsiz-da. Men o'sha hozirgi gapingizdan turmush o'rtog'im ochilmagan qirralarni ko'rishni boshladim. Ungacha nima edingiz? Mana onangiz sizga to'g'ri maslahat beribdimi? Onam to'g'ri maslahat, hozir ham onam eshitib turganlar bo'lsa kerak. Hozir sizni ko'p qarindoshlarimizga hammaga tavsiya qilib, xolam qizlari ham hammamiz eshitamiz sizni. Balkim hamma eshitayotgandir meni gapirayotganimda hozir. Mashalloh. Alhamdulillah, Allohim qanchalik darajada shu uzoq yil tajriba qildim buni qizlar, chunki avvalgi faoliyatimda ham 34 yil xotin-qizlarni ijtimoiy himoya yo'nalishida faoliyat olib bordim va faqat portalga yozib kelaverardi harbiylarni ayollari erini portalga yozib kelaverar. Endi aytaman, qaniydi hozir mana Farida shuni aytdingiz-da. Qaniydi endi o'sha harbiylarni ayollariga buni yetkazsam, tinmay harbiylarni ayollari men bilan ishlaydigan bo'lib qoldi. Yo'q, ustozjon, mana o'zi harbiy anaqada turibman-da, hozir jildamni ichida turibman-da. Ko'plaridan qiziq harakat qilaman ularga yetkazishga. Aytasiz-u, ongi ochilmasa, Alloh ularga naqimasa qiyin deysiz o'zingiz. Xuddi shunday. Qachon harakat qilganingizdan qabul qilmaydilar-da ular. Mana qarang, endi siz ham ajrashib ketganingizda qanaqa narsada qolib ketgan bo'ladingiz. Lekin siz ana shu qalbingizdagi nafratni, qalbingizdagi o'tmishni, qalbingizdagi g'azabni prarabotka qildingiz-da. Ruhiy poklanish kursi prarabotka qiladi. Prarabotkadan o'tganingizdan keyin qaranglar nima deyapti qizlar. Eringizni nimalarni ko'ra boshladingiz? Juda mehribon oilasiga, farzandlarini ham, meni ham juda yaxshi ko'radilar. Umuman avvallar umuman unaqa muomalada bo'lmasdilar-da, faqat shu oilaga kelsa anaqa qanaqadir bo'g'ilaman derdi, unaqa ochiq gaplashmaslik. Hozir Xudoga shukr, alhamdulillah unaqa emaslar. Hamma mehrini ko'rsatyaptilar-da, hamma mehrini ko'rsatyaptilar bizga. Tabriklayman sizni Farida, tabriklayman. Va albatta ilohiy qonunlarni o'qib o'rganing. Bor, ilohiy qonunlar guruhi ham bor menda, faqat jicha anaqalik qilyapman. Hozir menda avvalgi anaqa ham aytdilar-ku, Nozima xon aytdilar-ku, o'shalardagi bo'layotgan narsalar ham bo'lyapti menda. Shunchalar fikrlar kelyapti, uni qilaman, buni qilaman. Faqat xayolda o'tib ketyapti, ko'p narsa harakat ham qilyapman. Yangidan yangi fikrlar kelyapti-da. Zo'r Farida, ko'rdingizmi? Alloh sizni chegarasiz ekanligingizni ko'rsatib qo'ydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu Me'roj kechasida osmonning 7 qavatini ko'rdilar. Birma-bir ko'rdilar. Qanday bu narsaga yetib keldi? O'sha Quddus shahrida, o'sha masjidda o'tirganda bu narsa ro'y berdi-da va Me'roj kechasi o'sha ot tushdi. Agar e'tibor qilgan bo'lsanglar, otlar o'sha barot otga minib chiqadilar-da. Otlar azon yangrasa, e'tibor qilinglar qizlar. Azon yangrasa boshini qibla tomonga buradi. Qayerda o'tirgan bo'lsa ham ot qibla tomonga buradi. Men buni 2-3 marta ko'rganman. Voy deb qolganman. Ana shuning uchun ham biz qachonki ana shunday qalbimizdagi shuncha narsadan qutulganimizda, men aytayapsiz-ku, sig'may boryapman, shunday ko'payib ketdi ideyalarim. Ana shunday Alloh bizani chegarasiz qilib yaratgan. Alloh nazdida bizlarga yaratilgan narsalarga chegara yo'q, pulga ham to'siq yo'q, boylikka ham to'siq yo'q, mol dunyoga ham to'siq yo'q, ilm olishga ham to'siq yo'q, hech narsaga qiyinchilik yo'q. Faqatgina bizlar o'sha energiyalarni, hamma narsani g'amini o'zimizga yuk qilib olganmiz. Muhokama qilib olganmiz, o'tmishga qaytib olganmiz, solishtirish orqali olganmiz. O'zimizni aybdor qilishimiz, qurbonlik pozitsiyasida bo'lishimiz, pulim yo'q. Allohdan so'rab mana shuncha yo'lga bizlar yetib keldik. Sizlar ham ana shu narsalarga yetib kelasiz. Rahmat. Farida, savolingizni bering. Savolim
anaqa ustozjon, qaynonam avvaldan qanaqadir anaqa nima ukoldanmi nima bo'lganlarda kasal bo'lganlar. Ukol orqali davlasi tushmayapti-da. Kitoblarni sotib olib berdim, aya shuni anaqa qiling, shu balki bu taraflamadi, faqat ukol doriga bog'lanib qolmang dedimda. Ko'p davolanib qoladilar, ko'p davolanadilar, ko'p ukol dori oladilar, lekin ko'rmaydi anaqa, foyda ko'rmaydilar. Qarang, ichida nihoyatda ruhiyatida bosim kuchli. O'sha bosim kuchliligida qon bosimi baland. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling Farida, молодец. Onasiga, qaynonasiga kitob sovqitdi. Endi kitobda ichida yo'q narsani o'zi yo'q ekan, hozir o'zim qarab aytaman. Voy Allohim. Kitobni bana Nurota retritiga borganimda shunaqangi onaxonlar so'ragan, biza telefonga kirishni bilmaymiz. Bu kursni kitob qilib chiqaring bizaga desa, shu yozibman. Dunyoni bironta ilmi qolmay shu kitobni ichiga joylabman. Kimdir aytuvdi. Dilbar opajon, o'zi ko'rimsizgina kichkinagina kitob, lekin ichi g'ij ilm ekan deb. Sizga nigani Sog' bo'ling. Tak. Rahmat ustozjon, sog' bo'ling. Rahmat Farida. Keling, savolingizni bering. Nigora Ahtamovna mikrofonlarni ochib olibsiz. Shum kelyapti uyingizdagi gaplar. Va alaykum assalom. Dilbar opa, yaxshimisiz? Rahmat. Keling. Meni bitta savol qiynayapti-da. Siz aytasiz-ku, avlodlar shu anglagan vaqtingiz, masalan, otangiznikimi, onangiznikimi anglagan vaqtingiz o'sha narsaga yechiladidagi o'sha narsa yo'q bo'lib ketadi deysiz-ku. Men ko'p narsalar anglayapman-da. Mana xo'jayinimni bir nimalarida, xarakterlarida ko'pincha otamniki yoki onamni otasiniki nimalari ana anglayapman-da, o'sha narsa shunday edi, shunda bor edi, shunday xarakteri otamniki yo bobomniki deyman. Lekin o'sha narsa yana qaytarilyapti, yechilib ketmayapti deyman-da. Qarang, bo'ldi. Sizni tanidim. Usta opa-singil Nurotaga borganlar. Nurotada ham konsultatsiya olgansiz. Nigora opa, juda ham to'g'ri. Qarang, qanchalik darajada o'zingizni shu otangizdan qolayotgan dasturlarni otamizni qabul qilamiz. Biz qachonki isyonda bo'lib, biz mana shu narsalarni, voy shunday bo'lyapti, yana takrorladi deb eringizda shu narsani ko'rdingizmi? Eringizga shartsiz sevgida bo'ling. Rozi bo'ling uni shu qilayotgan narsasiga. Qizlar, qachonki biz rozi bo'lganimizda, Alloh o'zi biladi qaysi situatsiyani nimaga aylantirib yuborishdi. Tushundingizmi? Qabul qilib rozi bo'lish uchun qalb o'sha narsaga kelish kerak. Biz qarangda, qalbni to'g'rilayapmiz. Qalbni. Dadamni ayasi nima qo'lida pul bo'lsa hamisha hammaga tarqatardi-da. O'sha narsa menda ham bor-da. Masalan, pul ancha pul keladi qo'limga. Lekin shuni berishni yaxshi ko'raman-da. Bolachalargami, qo'shnilargami, biron bir yordam so'rasa, biron kishiga berib yuboraman-da, o'zimda qolmasa ham. Jiyanlaringizgami? Qarang. Begonalarga ham beraman. Mana avtobuslarda, mo'rlarda yursam, yo'l qolmagan bo'lsa, berib yuboraman. Qarangda qizlar, ko'rdinglarmi? Biz qanchalik darajada продолжающий tuyg'uni yashaymiz. Nigora opa, siz o'sha otangizni mana shu pul berganda xursand bo'lgan tuyg'usini yashayapsiz. Otamni onasi. Babushkangiznikini. Vot. Endi qarang, o'sha narsani babushkangizga rozilik bildirib, bujoningizga. Endi bu narsani siz o'zimda ehtiyojlarimga, meni energiyam uchun berilgan pul deb o'zingizni yaxshi narsa, pul berish bu juda yaxshi narsa. Bu juda yaxshi odat. Lekin uni faqatgina me'yorida mana beryapsiz-da, berib yuboraman, pulingiz ketayotganingizga ichingiz kuyadi. Yo'q, ichim kuyinmay, xursand bo'lib beraman, naborot yaxshi ko'raman-da. Yaxshi ko'rganingiz uchun berasiz. O'sha tuyg'uni yashayapsizlar-da. Mana hozir men bitta misolda aytib beraman sizlarga.
turmush o'rtog'ingizda shu otangizda shu odatlarini ko'rayotgan bo'lsangiz, ularni qabul qiling. Ular hozirgi holatda qanaqa bo'lishiga rozi bo'ling. Ular o'zini shu hayotda yashab o'taydigan darsi bor. Biz ularni tuzatishga harakat qilmaymiz. Bizlar ularni tuzatishni xohlaganimizda, qizlar, biz Allohga yuzlanamiz. Uni qalbini ochib qo'yuvchi, uni qalbiga yetkazuvchi Alloh bor. Bizlar ularga aytmaymiz: "O, Erjon, sen mana xarakteringni o'zgartir. O, Erjon, sen mana qil." Yo'q, biz Allohdan so'raymiz buni. Tushundingmi? Namozlarimda so'rayman, namozlarimda so'rayman. Vot, so'raganingizdan keyin konsultatsiyangizga qatnashgan vaqtimda aytdimki, men o'zimda hunarimni topa olmayapman dedim-ku. Ha. O'shanda siz aytdingiz, payshanbadan jumaga o'tar kechasi Sharq surasini 385 marta qaytar dedingiz-ku. Ha. O'sha narsani qildim-da. Har payshanbadan jumaga o'tar kechasi 385 marta qaytardim o'sha narsani, uxlamasdan kechasi, tahajjud namozidan keyin. Hech anavsi nima desam ekan, nimasi bo'lmayapti natijasi. Voy, buni natijasi juda katta. Siz natijasi bo'lsa bo'lishing deganingiz, hech kutyapman natijasi. Endi qarang, sizga balki pul kelgandir. Sizni balki nimangizni ko'tarib qo'ygandir. O'zingiz bilmaysiz-ku. Ko'rmayapsiz-ku. Siz mana hozir hamma narsani pulga nimaga taqyapsiz-da, qaratyapsiz-da. O'zingizni qiziqishingiz nimani maqsad qilib qo'yuvdingiz oldingizga? Shu urinib ko'rdim-da, har taraflama. Siz aytdingiz, shunaqa qiling qani dedingiz, keyin men salatni shunaqa qilib ko'rdim. Ha, bo'ldi, esladim. Hali ham shu salatlardan sizga mijozlar tushmayaptimi? Yo'q-da, shunga hayronman. Qandaydir sizda to'siq bor-da, Nigor opajon, ichingizda. Bilmasam, hayron qilyapman. Siz aytganingiz hamma narsani bajaryapman. Qandaydir anaqani ushlab turibsiz-da, ana shu narsani mayli, pul kelmasligiga ham rozi bo'ling. Pul kelmasligiga ham rozi bo'lasiz, ana o'shanda pullarni yo'li ochiladi. Inshaalloh. Chunki mana juda ko'p shogirdlarimda bu juda zo'r bo'lib rivojlanib ketdi-da. Ana shu narsani ushlab turganimiz uchun ham bizlarda shu narsa mana o'tgan kuni xabaringlar bormi, yo'qmi, mikrofoningizni bekitib qo'ying. Rahmat, Nigor opa, sog' bo'ling. O'tgan kuni qor yoqqan kuni mashinamni parkovkaga qo'ydim-da, keyin yigitlar bilan ishlagan kirib ketdik. O'sha kirib ketgan paytimda shunaqa mashinaning ustini qor bosib ketgan ekan. Qizlar. Keyin qorni sipirib tashlayman deb qo'limdan tillazzugim tushib qolgan ekan. Shunday mashinaga o'tirganimdan keyin qarasam, voy, uzugim tushib qopti-ku, qorni bunday qilib ustilaridan kurab tashladim-da. Xafa bo'ldim. Keyin aytdim, "Hay, mayli, Robbim Allohim, shunaqangi yomon qor yog'ib yotuvdi. Shiribron bo'lib, o'tgan hafta bir yog'di-yu, birdan erib ketdi. Keyin uyga kelganimdan keyin qizimga aytdim, "Voy, uzuk tushib qopti ekan, shunaqa bo'ldim" deb xafa bo'ldim dedim. Keyin yuring, ona borib kelamiz. "Yo'q, qo'yay, endi yana borib yotamanmi" dedim. Bordik o'sha joyga, qizlar, mana quloq solinglar shu momentga. Tushunasizlarmi? Oppoq qor, qayta qorlarni mamdek qilyapmiz-da, suvlik erib ketyapti qorlar. Erib ketyapti. Keyin yo'q ekan, tinimsiz odam o'tib yotibdi, yo'q. Tinimsiz mashina o'tib yotibdi-da. Yo'q ekan, bo'ldi, ketdik Nilufar, ketdik, yur qizim. Mayli, kimgadir shu muhtoj bo'lgan odamga bu kerak bo'lgan bo'lsa, men roziman deganimda shu yerda qizim ona mana uzugingiz deb olib berdi. O'sha joyda 50 marta oyog'imni mamdicha qilib qaradim-da, o'sha mashinam turgan joy, qorni kurab tashlagan joylarim shunday erib, birdan qor yog'ib birdan eridi-ku. Erib turgan ekanda, mana ko'rdingizmi? Rozi bo'ling.
Sizga o'sha pul kelmayotganligiga rozi bo'ling. Sizni savatlaringizga zakaz chiqmayotganligiga rozi bo'ling. Nimaga chiqmayapti deb bizlar qanchalik unga bog'langan sarimiz biz o'sha narsani yo'lini to'samiz. Chunki buni biz o'zimizni zimmamizga oldik. Pul kelishini bizaga bog'liq emas. Bu Allohga bog'liq. Shunday tashlab qo'yinglar. Hammasini. Sog' bo'ling. Tak, Yulduz Rahmat. Umaralieva. Sog' bo'ling. Yulduz Umaraliyeva keling. Voy, qizlarjon, pastdan ham anaqa ochaylik. Yulduz Umaraliyeva, Abdulaziz bor ekan mana. Oyxon Ahmadova, meni mikrofonim ochmadi deb xafa bo'lishadi. Keling Yulduz Umaraliyeva. Qizlar, kimda savol bor? Beringlar. Kimda savol bor? Tak. Qo'l ko'tarib o'tirganlar, ochyapman mikrofonlaringni. Beringlar savol. Bir kishi beringlar. Xayrli kech, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling Yulduz. Ustoz yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Judayam manfaatli ilmlar olyapmiz. Alloh ziyoda qilsin, umringizga baraka bersin inshaalloh. Amin. Gapni qisqa qilaman. Juda anaqa muxlislaringiz ko'p hozir, o'quvchilaringiz mendaqa. Voy, rosa hayajon bosyapti meni. Bilsiz, hali men o'zi juda alhamdulillah, Allohga shukr, juda yaxshi Alloh bilan suhbatlashaman. Hali ko'p anaqalarimni rishad qilganman shu vaqtgacha. Xo'jayinimni boricha qabul qildim va nihoyat oxirida endi shu desa shu paytda xo'jayinim meni endi qabul qilmayapti. Shunga boshim qoldi, nima qilsam ekan deb. Qarang. Yo'l topolmay qoldim. Shu paytda siz Alloh sizni menga berdi-da. Faqat Allohga bog'landim, chunki bunaqa vaziyatda hali onamga aytolmayman, yaqinlarimga aytolmayman. Juda Faqat to'g'ri. Alloh bilan bog'landim. Sizni ro'para qildi Allohim, hamdlar qilsin Allohimga. Shunday. Juda yaxshi insonlar, xo'jayinim juda zo'r, Alloh rozi bo'lsin. Endi bilmaganman ekan, juda kech anglab yetdim bu narsani, lekin endi Shunday. xo'jayinim meni qabul qilmayapti. Qaraqasiga qarang Yulduz. Siz qabul qildingiz, mana men qabul qildim xo'jayinimni deyapsiz. Bizani oynadagi aksimizda siz oxirigacha qabul qilolmagansiz Yulduz. Nimalari bor yana? Balki hali yaxshi tomoni juda ko'p. Endi har insonda bo'ladi-yu, yaxshi, yomon tomon. O'zimiz ham insonmiz albatta, bandachilik. Hali oxiri va nihoyat hali yomon anaqalarga ko'z yumdim bo'pti. Boricha Alloh bergan taqdiringga roziman deb, balki ichimdan qabul qilmagandirman balki. Qarang, ana shundan to'g'rida taqdirga rozi bo'lmaymiz. Bizlar taqdirimizni to'g'ri narsaga yo'naltiramiz. Qarang, bo'ldi taqdirga rozi bo'lish, siz shu xo'rlanishga, shu sizni oyoq osti qilishga, shu sizni ayblashga rozi bo'lib qolishingiz. Mana shu yerda sizni, mana nima uchun men konsultativda dedim. Mana shu sizni вот ключевой kalit sizda shu. Endi nima qilishim kerak? To'g'ri. Agar men o'zi hozir rozi bo'lmasam, u anaqalariga ko'z yummaydigan bo'lsam agar, balki bitta qo'rquv bor, oilam buzilib ketadimi degan narsa bor menda. Shuning uchun ham men rozi bo'laman-da. Qarang. Siz rozilikni noto'g'ri tomonga rozilik qilyapsiz-da. Siz ularni ayblashini, siz ularni sizni kamsitishini, siz ularni qadrsiz qilishiga rozisiz. To'g'ri. Nima uchun Xudo sizni mana shu narsaga uchratib qo'ydi? Siz idealimdagi o'zimdan ko'rsatib bormisiz, Yulduz? Alhamdulillah. Qo'shildingizmi? Qo'shildim. Ozgina yana to'lovim bor, inshaalloh 1-2 kunda qilib qo'yaman. Ozgina qoldi chalasi. Bo'ldi, shu kursga qo'shilgan bo'lsangiz, aynan samoocenka bilan chegaralar haqida kursga kiritilgan va avlodlar ovozi kiritilgan. Zo'r. Alhamdulillah, Allohga shukr. Zo'r. Bu o'shani
hamma yechimini siz prarabotka qilasiz o'zingiz samootsенкаyizda. Inshaalloh, Samootsенкаyiz inshaalloh. ko'tarilganda u odam sizni qadrlashni boshlaydi. Sog' bo'ling Yulduz, xursandman. Rahmat, katta Alloh rozi bo'lsin. Charchamanglar. Sog' bo'ling. Abdulaziz keling. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ustozjon, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Keling. Ustozjon, men yangiman sizni gruppangizda. Mashalloh. Yozda YouTube'dan sizni ko'rib, shu nimalaringizni ish qilib bitta shu qilganim Allohga oshiqlar degan nimangizga a'zo bo'ldim. Bu yilcha tashvishli bo'ldi bizga. Ana erim kredit olib, hozir 1 yildan beri Rossiyadalar. O'zim 1 7 yoshli bolam bilan yashayman. Juda mana shu nimalar, vebinarlaringiz edi. To'g'risi, pulli olishga uncha kredit bo'lgan sharoitim bo'lmaydi, lekin shuning uchun kattakon rahmat deyman. Ustoz, vebinarlaringiz qancha yordam beryapti bizga hozir. To'ppa-to'g'ri. Bo'lmasa g'aflatga bosib, men qarzdor ekanman, o'sha Allohga oshiqlar juda ko'p narsalar ochildi. To'ppa-to'g'ri. Juda asablarim tinchlanadi. Mana shu kunda shu nimangizni kanallaringiz 2-3 ta qo'shilganman, kuzataman, nima yangilik bor ekan deb. Shu savolim axir o'z bilan mana gaplashmanga muyassar bo'ldim. Adminingizdan ham bir so'radim, bir aniq javob berisha olmadi. Shu bitta vebinaringizda, qaysidir YouTube'dan aytgansizki, bitta ayol shu yosh bir qizinimi, shu o'g'linimi, ishqilib bolasinida Alloh o'zingga topshirganmi deb, shu bolasi 24 yoshda olamdan o'tgan ekan, qizlar shu to'g'ri duo qilish o'rganaylik degansizda. Men shuni ma'nosini tushunmadim. Endi musofirchilik erim bor hozir, bittagina bolamiz bor. Shu nima deb duo qilish kerak? Ana Alloh o'zingga topshirdim deyishimiz noto'g'ri ekanmi shu? Men shu o'ylanib zo'r savol berdi mana shu singlimiz. Mikrofonni bekitib qo'ying, hozir men sizlarga tushuntiraman. Men beri men shuni o'ylab yuraman men. O'ylamang u narsani. Hozir men sizlarga to'g'ri tushuncha beraman. Qizlar qaranglar. Bizani har birimizni Robbim Allohim yaratgan. Mikrofoningiz ustini bosib qo'ying. Bitta misolda aytaman hozir. Anhor bo'yiga 4 ta jo'ralar chiqadi cho'milishga qizlar. Cho'milishga chiqqan payti havo juda ham issiq bo'ladi-da. Bizani qaysidir vaqtda Alloh biza bilan Allohning farishtalari juda bizga yaqin bo'lgan paytlar bo'ladi-da. Agar eslasanglar, ota-bobolarimiz aytdi, ovozing shamol olsin, jim o'tir, nima edi? Farishtalar amin deb qo'yadi. Mana qarang, qariyalarimiz bilgan. Bizlar farishtalar bilan birga yurishimizni, biz faqat farishtalarni ko'ra olmaymiz. Va o'shanda o'sha yigit shunday mashinaga chiqayotgan payti juda jazirama issiq ekanda. O'sha jazirama issiqda aytgan ekan, qaniydi tanam muzday bo'lsa, juda qizib ketdim deb, shu o'zlari suvga cho'milib, ana o'qigan joyga suvga o'zini otgan. Qarang, shu gapni aytib otgan. Qarang, o'sha payti farishtalar amin deb yuborgan. Jo'ralari kutgan, oshnalari kutgan, bola yo'q. Oshnasi yo'q. Nima uchun ruhiy poklanish o'sha kitobiga so'zlargacha kiritdim men. So'zimizni pok qilishimiz kerak, duomizni to'g'ri qilishimiz kerak, so'rashimizni to'g'ri qilishimiz kerak. Hech qancha vaqt o'tmasdan boyagi bolani to'lqinda bitib tanasi bitib suzayotganini ko'rgan jo'ralar yugurgan. Ushlayman deb ushlalmagan, bir ancha vaqtdan keyin u bolani topib chiqishgan va tanasini ushlasa muzdaydi. Oshnalar aytgan, tavba qildim, hozirgina tanam muzday bo'lsin degdi. 2 soat ichida uni tanasi muzday bo'lib qoldi. Alloh bizani sekundda eshitadi qizlar. Alloh har daqiqada biza bilan. Keyin bolalarimizni duo qilayotganimizda, Allohim, shu farzandni sen menga berding. Bu omonat. Men bunga to'g'ri ilm berishni, to'g'ri yo'lda yurishni, odamlarga saxiy bo'lishni, o'zingni ilmlaringni o'rganishni, Qur'on ilmingni, o'zingga ibodatlarni menga, shu bergan ne'matingga, farzandimga ismini ayt, o'rgatishimda meni to'sib qoladigan
to'siqlardan panoh tilayman. Bizlar o'rgata olmasligimizni to'siqlari borda va yana bitta narsa turmush o'rtog'imizda. Yo Robbim Allohim, saxiy boy, taqvodor, ahli solih, meni har bitta qarorlarim hurmat qiladigan, meni har bitta ishlarimga yordam beradigan, meni sevadigan, meni qadrlaydigan jufti halolim borligiga shukur. Shu jufti halolim sen o'zing menga bergan omonat. Uni rizqini, u yurganda, yo'lda yurganda, uni oshnalarini, yurgan qadamida uni taniydigan odamlar, uni yonida yurgan odamlar seni taniydigan odamlar bo'lsin, qizlar. Ana shu turmush o'rtog'im Samarqandda xizmat qilganda aytganman-ku, mana xiyonatga uchraganman va erimni oldida o'ta darajada xulqi buzuq odam bilan yashagan. Keyin eshitdim-da men buni. O'ta darajada xulqi buzuq. Axiri o'zini xotinini tashlab Qashqadaryodan kimgadir uylangan ekanda, astag'firulloh al-azotu bihilay deyman. Uni shu bu dunyoda yashab o'tayotgan nimasi bo'lgan. Bizni oldimizdagi atrofimizdagi odamlarning fe'l-atvori bizga qattiq ta'sir qiladi. Va shunda tahajjudlarda turib so'raganman. Meni turmush o'rtog'imni atrofida o'zingni taniydigan taqvodor odamlarga sherik qilib qo'y, hamroh qilib qo'y desam, hozir bularni avtomobil mashinasiga mindirib, etib olib kelayotgan odam hojilarga borgan, umralarga borgan odam. Bizlar to'g'ri so'raganimizda Alloh bizga to'g'ri beradi. Mana shuning uchun ham qizlar bizlarga ilm kerak. Mana shuning uchun ham men sizlarga tez mana shundaycha imkoniyatlarni beraman. Savol-javob darslarni, kurs haqida ma'lumotni, ruhiy poklanish kursini olganlar sizlarni tabriklayman. Ruhiyat olamiga mana o'zlaring shu darslikda eshitdinglar. Ruhiylarni tanish, to'g'ri duo qilish, yuklardan xalos bo'lish, tana sog'lomsizliklaridan xalos bo'lish, baraka va Allohning ne'matlariga ochilishi uchun shu ruhiy poklanish kursidan o'tish kerak. Va qizlar, shuni eslataman, qaynonalar maktabiga hamma urakatang to'lov o'qib yotibdi. Agar ruhiy poklanish kursi bilan iloh qonunlarni olib o'rganmayotgan bo'lsa, men ola olmayman. Shuning uchun tez kim qaynona bo'lishni istasa va qaynonalikda u dunyoda shu keliniga bergan zolimligi, kelinidan ko'ngli to'lmaganligi, zulmni ko'rmasdan tinchgina qabrda yotishni istasa, tezlikda mana shu qaynonalar maktabiga qo'shilinglar. Men qaynona ekanman, o'g'ilni men dunyoga keltirgan ekanman deb har xil narsalarni kelinga zolimlik qilishlik o'zimizga zolimlik qilish bilan teng. Siz kelinga qilmaysiz, o'zingizga qilasiz bu orqali. Chunki kelin ham Allohni yaratilgan bandasi, uni ham Alloh yaratgan. Siz kelinni xafa qilayotganingizni siz o'zingiz bilmaysiz nimalar qilayotganingizni. Ana shuning uchun ham qizlar kurslardan olayotgan natijalaringni bilishim uchun men sizlar bilan mana shunaqa efirlar o'tkazaman. Juda ko'pchilik direktimga yozdi. Yig'lab eshitdim sizni, ustozjon, yig'lab eshitdim, nima qilay deb. Ana shu shaxsiy savollari bor. Genetikasida bir marta bo'lsa ham buni anglagan orqali buni transformatsiya qilishni istaganlar uchun Ramazon oyi ildizli konsultatsiyalarimga 50% chegirma e'lon qildim. Ana shu narsadan foydalanib, hayotimni o'zgartiraman degan insonlar marhamat. Ham onlayn, ham offlayn bor. Buni hech qanaqa sizlarga anaqasi yo'q. Bemalol onlayn orqali ham 1 soatlik o'zingizni darsingizni o'rganishingiz mumkin. Mana ko'rdinglar, shaxsiy o'tirib ishlaganlar hayotida juda katta o'zgarish bo'lib ketdi. Brend yaratib, o'zini o'zi qancha narsaga nima qildi? Hayotida o'sha turmush o'rtog'i bilan ham o'zini moliyaviy erkinligini ham to'g'rilashga erishildi.
Qizlarjonlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. 1,5 soat sizlarga dars o'tibman. Lekin mazza qilib dars o'tdim. Chunki zo'r odzivlarni eshitdim. Ana shu zo'r odzivlarni eshitganimda men mazza qilaman. Sizlar bilan yana diydor ko'rishguncha ildizli konsultatsiyalarimiz Ramazon oyi chegirmalari. Aytgancha, ruhiy poklanish kursini olganlar sizlarni tabriklayman. Va shu Ramazon oyida xayriya va eng yaxshi nima qilishni istaganlar o'zingizning yaqinlaringizga sovg'a qilinglar. Sovg'a tariqasida olayotganlar uchun hali ham kitob va ilohiy qonunlar qo'shib berilyapti. Sog' bo'linglar. Ustoz, alo. Labbay. Ustoz. Labbay. Hozir men savolim javob berdi-ku, mana shu musofirchilik erim o'zing panoh topshirdim, palonki bola qizoda asr desak to'g'rimi? Qarang, hozirgina shu sizga duomiz. Endi qisqasi shunga nima deysiz? qarang, nima ismingiz kim? Mana hozirgina aytdim. Panohingga topshirdim emas. Al-Hamid go'zal ismlari bilan duo qilinglar. Al-Hamiddan ortiq himoya qiluvchi yo'q. O'zingni himoyangda, o'zingni hifzuz himoyangda, o'zingni yordamchilaring orqali turmush o'rtog'imda yaxshi insonlarga sherik qil. Atrofidagi insonlar bizni turmush o'rtog'imiz hayotida qanday bo'lishiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Mana shu darslikni qayta tinglasangiz, hozir yana ko'p narsalarni xulosa olasizlar. Qizlar, zapisni tashlab qo'yaman faqat bir kunga. Ramazon xayriyasi qizlarjonlar faqatgina Ramazonni boshidagi 10 kunligida. 10 kunlik keyingi 10 kunlik bilasizlar qanaqa zo'r dekada boshlanadi. Oxirgi 10 kunlik juda ham qoyim payti. Shungacha o'zlaringni mana shu qayerda xato qilayotganlaringni anglab, Ramazonga pok va to'g'ri narsa bilan kirib borishlaring uchun ham sizlar uchun mana shu xayriyani e'lon qildim. Sog' bo'linglar. Rahmat, ustoz, rahmat. Yaxshi dam oling. Rahmat.